o'zbekiston respublikasi vazirlar mahkamasining ikki ming o'n to'qqizinchi yil yigirma birinchi sentyabrdagi arxeologik tadqiqotlarni tubdan takomillashtirish to'g'risidagi yetti yuz to'qson ikkinchi son qarori asosida fanlar akademiyasi tizimida davlat muassasasi shaklidagi milliy arxeologiya markazi tashkil etildi markazning asosiy vazifalari etib respublika hududida olib borilayotgan arxeologik tadqiqotlarni ilmiy uslubiy jihatdan yo'naltirish arxeologik izlanishlarda tabiat fanlarning zamonaviy tadqiqot uslublarini keng qo'llash innovatsion texnologiyalardan keng foydalangan holda kompleks arxeologik ekspeditsiyalarni soha ta'limi amaliyoti bilan bog'lab tashkil etish arxeologiya sohasida yetuk ilmiy kadrlar tayyorlash arxeologik yodgorliklarni ochiq osmon ostidagi muzeylarga aylantirishning ilmiy asosini tayyorlash arxeologik tadqiqotlarda xalqaro hamkorlikni yo'lga qo'yish xorijiy mamlakatlarning arxeologiya yo'nalishida faoliyat olib borayotgan tadqiqotchilar olimlar bilan qo'shma arxeologik ekspeditsiyalarni tizimli tashkil qilish arxeologik tadqiqotlarga oid xalqaro tadbirlarni mamlakatimizda tashkil etish shuningdek xorijda arxeologiya bo'yicha o'tkaziladigan ilmiy amaliy tadbirlarda ishtirok etish muntazam ravishda ilmiy va ommabop kitoblar zamonaviy tadqiqot uslublari singdirilgan o'quv qo'llanma va ko'rsatmalarni nashr qilish yo'lga qo'yish namangan viloyati to'rqo'rg'on tumanidagi axsikent arxeologiya merosi obyektini muhofaza qilish tadqid tadqiq etish yodgorlik majmuasi faoliyatini ilmiy uslubiy jihatdan ta'minlash hozirda markazda quyidagi to'rtta ilmiy bo'lim faoliyat olib bormoqda ipak yo'li arxeologiyasi bo'limi fanlar aro tadqiqotlar bo'limi landshaft arxeologiyasi laboratoriyasi bo'limi bioarxeologiya laboratoriyasi bo'limi ipak yo'li arxeologiyasi bo'limi ipak yo'li arxeologiyasi bo'limi o'zbekiston va markaziy osiyo mintaqasida qadimiy madaniy aloqa yo'llarini shakllanishi savdo va tranzit yo'llarining mahalliy madaniyatlarga ta'siri o'rganilib ibtidoiy davrlarda vujudga kelgan madaniy aloqalar ilk metallar davrida cho'l va dasht hududlaridagi ko'chmanchi chorvador qabilalarning vohalardagi o'troq aholi bilan munosabatlarning rivojlanishi xususiyatlari tadqiq etiladi markaziy osiyo hududlarida antik davrda savdo aloqalarining rivojlanish jarayonlari buyuk ipak yo'li bilan bevosita bog'liq holda o'rganiladi bo'limning maqsadi astioarxeologiya arxeobotanika arxeozoologiya va biokimyoviy tahlillar orqali o'tmishdagi kishilar turmushini qayta tiklash hamda qadimgi aholini hayotini ta'minlash tizimini interpretatsiya qilishdan iborat bioarxeologiya laboratoriyasi biologiya arxeologiya botanika zoologiya inson anatomiyasi kabi qator fanlarning sintezidan yuzaga kelgan bioarxeologiya barcha tabiiy va ijtimoiy fanlarning zamonaviy usullaridan keng foydalanadi yana ham to'g'rirog'i bioarxeologiya arxeologik obyektlardan topilgan inson qoldiqlari yoki har qanday biologik qoldiqlar ustida izlanishlar olib boradigan fandir laboratoriyaning maqsadi astioarxeologik arxeobotanik arxeozoologik va biokimyoviy tahlillar orqali o'tmishdagi kishilar turmushini qayta tiklash hamda qadimgi aholining hayotini ta'minlash tizimini interpretatsiya qilishdan iborat landshaft arxeologiyasi laboratoriyasi landshaft arxeologiyasi bu arxeologik tarixiy geografik ijtimoiy geografik paleo ekologik antropologik va toponimik izlanishlarni olib boradigan asosiy arxeologik yo'nalishlardan biri bo'lib bu yo'nalishda bo'limimizda bir qator turli yondashuvlar qo'llanilishi rejalashtirilgan birinchisi keng hududlar bo'ylab arxeologik xususiyatlarni xaritada aks ettirish va ularni o'tmishda va bugungi kunda yoyilishi qonuniyatlarini aniqlashdir ikkinchisi o'tmish jamoalari tomonidan makonning ijtimoiy qo'llanilishini ularning o'z tevaragini anglashini talqin qilishdir bu yerda fenomenologiyaning qo'llanilishi maqsadga muvofiq bo'ladi landshaft arxeologiyasi eng katta ahamiyati shundaki u arxeologlarga alohida bir arxeologik yodgorlikka bog'lanib qolganlik o'rniga alternativ yondashuv taqdim etib diqqat e'tiborni inson jamiyati hayotini surgan bir muncha keng tegralar qo'llamiga ko'taradi landshaft arxeologiyasida qo'llaniladigan arxeologik artefaktlar quyidagi usullarni o'z ichiga oladi sun'iy yo'ldosh va havodan olingan suratlar yer usti izlanishlari topografik modellashtirish stratigrafik qazishmalar geomorfologik izlanishlar va yer osti qidiruv texnologiyalari qisman yangi texnologiyalar natijasida tug'ilgan geografik axborot tizimlari masofadan ilg'ash geofizik izlanishlar bunga katta hissa qo'shgan landshaft arxeologik izlanishlar keng mintaqaviy tadqiqotlar o'tkazishga qadimiy yo'llar va qishloq xo'jaligi dalalari kabi an'anaviy izlanishlarda osonlikcha ko'rinmaydigan unsurlarni aniqlashga yordam beradi fanlar aro tadqiqotlar bo'limi manbashunoslik tarixshunoslik numizmatika va epigrafika arxeologiya antropologiya etnografiya kabi qator fanlarni sintezidan yuzaga kelgan fanlar aro tadqiqotlar barcha ijtimoiy fanlarning zamonaviy unsurlaridan keng foydalanish ko'zda tutilgan bo'limda ushbu ijtimoiy fan sohalariga tegishli yozma manbalar va arxeologik materiallar o'zaro solishtirilgan holda ilmiy izlanishlar olib boriladi fanlararo tadqiqotlar olib borishning maqsadi yozma manbalar va arxeologik materiallarni o'zaro solishtirish orqali markaziy osiyo shu jumladan mamlakatimiz tarixining dolzarb masalalarini yoritishdir